sigurta. Haydi hocam, korkmamanız. Maske skuter vali indipti. Kutarmayman. Nime, prezidentimizning qarorlariga qarshi chiqasizmi? Taqib turpa maskani. Maskangizni burningizgacha ko'tarib oling deyapti. Majbur emasman. Qanday majbur bo'lmaysiz? Siz karantin qoidalariga amal qilishga majburmisiz? Taqib turpa maskani. Burningizgacha ko'tarib oling deyapti. Aka, maskani burningizgacha ko'tarib oling deyapti. Ko'tarmayman deyapti. Sug'urta. Hayda, shu qo'rqmamangiz. Maskangiz ko'tarib oling deyapti. Ko'tarmayman. Nima, prezidentimizning qarorlariga qarshi chiqasizmi? Taqib turpa maskani. Maskangizni burningizgacha ko'tarib oling deyapti. Majbur emasman. Qanday majbur bo'lmaysiz? Siz karantin qoidalariga amal qilishga majburmisiz? Taqib turpa maskani. Burningizgacha ko'tarib oling deyapti. Aka, maskani burningizgacha ko'tarib oling deyapti. Ko'tarmayman deyapti.